3. O'limni ko'p eslaylik, do'stlar. Qalb qorayib, zang bosib qolsa, to'g'ri yo'lni ko'rmasa ko'zlar, olam ko'zga torayib qolsa, o'limni ko'p eslaylik, do'stlar. Zarra kibbor dilda bo'lsa gar, illat fasod aytilsa so'zlar, o'gnamasak so'ngimiz xatar, o'limni ko'p eslaylik, do'stlar. Haq zikrini aytmoq rohatdir, sokin yumshar go'yo dil muzlar, nasihatdir unsiz holatdir, o'limni ko'p eslaylik, do'stlar. Poklanar dil hasad baxildan, haddan oshib ketmaydi hislar, qo'rqadi jon zulmat qabrdan, o'limni ko'p eslaylik, do'stlar. Oxiratga tayyorlar bizni, Robbimizga yuraklar bo'zlar, ezgulikka yetaklar bizni, o'limni ko'p eslaylik, do'stlar. Haqiqatni ko'radi ko'zlar, haq zikrini aytmoq rohatdir, sokin yumshar go'yo dil muzlar, nasihatdir unsiz holatdir, o'limni ko'p eslaylik, do'stlar. Ma'siyatdan qochsa bag'rimiz, nuri ketib nurasa yuzlar, shifo topur shundan dardimiz, o'limni ko'p eslaylik, do'stlar. Qalb qorayib zang bosib qolsa, to'g'ri yo'lni ko'rmasa ko'zlar, o'limni ko'p eslaylik, do'stlar. O'limni ko'p eslaylik, do'stlar. Zero suyukli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'limni ko'p eslaylar, sizlarga oxiratni eslatadi deganlar. Barchamiz oxiratga, Allohning huzuriga borguvchimiz, iymonimiz bilan sog' salomat, yaxshi amallarimiz bilan borishligimizni nasib etsin. O'tganlarda Alloh taolo rahmatiga olsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.